Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i agroseriz do'konimizda, xo'p, 7-6 kunlik gusenitsa apparatimizni hamma agregatlari bilan ulkan birma-bir to'liq tanishtirgan hamda gusenitsa apparatining ma'lumotlarini bergan deganlar bor edi. Shu munosabat bilan bir qator to'liq videosini qilmoqchimiz akalar. Videoni boshlashdan oldin bittadan like bosib qo'yinglar, bittadan obuna tugmasini bosib qo'ysanglar, xudo xolosa shunaqa ma'lumotlarni ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Ana bo'lmasa boshladi ekanlar. Gusenitsa apparatimiz 7-6 kuchli 170 motorlar bilan jihozlangan benzinli variant ekanlar. Bitta ko'rishinglar mumkin mana. Benzinli motor 170F motorlar bilan jihozlangan. Bu degani 7-6 kuchli bo'lyapti ekanlar. Xo'p, benzin baklari 4 litrli benzin baklari bilan jihozlangan. Yurishlari xo'p, zavodni orqali yarimta tortqizib zavod oladi hamda yuradi ekanlar. Botiga o'zligi maslinli bo'ladi, 50-60 gramdan yoq qilib beradigan bo'lsalaring, sizlarga motor uzoqroq umr xizmat qiladi, motorga chang o'tmay turadi ekanlar. Shuni ham bitta hisobini olib beradigan joyi. Xo'p, keyin harakati nimadan deydiganlarga, harakati cherez remi orqali ikki qatorli remen tashalgan cherez remi orqali korobkaga harakat beradi va korobkaga aylanib pastdagi seplarni aylantirib beradi. Xo'p, deva tomoniga keladigan bo'lsa, skorostlari qanday o'lkam deganlar uchun skorostlari oldiga 2ta, orqaga 1ta zadniy xotlarigacha bor. Prosta tak skorost urib turib, gazni bosadigan bo'lsalaring, o'zi harakatlanib ketadi. Masalan, oldiga 1ga urib turib, gazni bossalaring oldiga, erga urib turib, gazni bossalaring orqaga harakatlanadi. Xo'p, bu knopkasi nima o'lkam deganlar uchun bu knopkasi avtomatik o'chib qoladi. Gusenitsamizni haydab ketayotganlaringda, mabodo qo'ldan chiqib ketib qoladigan bo'lsa, avtomatik xalas to'p bo'ladi ekanlar. Shuningizga bitta e'tibor berib beradigan joyi. Xo'p, keyin ko'pchilik so'raydi, ukam 9-6 kuchliligi yo 15-6 kuchliligi yo salarishniklardan nima uchun avzorlarini qilmayapsan deganlar uchun akalar, 9-6 kuchi, 15-6 kuchi hamda salarishnik gusenitsalarimizni motorlari o'ziga kattalik qilib korobkalarni tez buzib qo'yyapti. Shuni hisobiga akalar, faqatgina 170 dan olib kelyapmiz. 170 motor bo'lib turib, korobkaga zo'r tushyapti, lekin 190 va 177 motorlar bilan jihozlangan gusenitsalarimiz motorlari kattalik qilib, korobkani to'g'risi tez bir aka qo'yyapti. Shuni hisobiga akalar, 7-6 kuchlikda kimda-kim olaman desam, 7-6 kuchlikni maslahat beramiz. Lekin 9-15 6 kuchlik so'raganlar bo'lsa ham bor, faqatgina ularga garantiya bera olmaymiz, chunki bir oy, bir yarim oyda korobkasi atmosferaga qolib qolishi mumkin. Shuning uchun akalar, kimda-kim gusenitsa olmoqchi bo'lsa, qattiq olishidan qat'iy nazar akalar, 7-6 kuchlik olsa juda ham manfaatli ish bo'ladi va o'ziga juda ham katta foyda qilgan bo'ladi. Xo'p, endi akalar, komplektdagi narsalar aytib o'tganimdek, selkasi, puligi, ochari, chizili, puligini ma'lumotini berishni boshladik. Puligi akalar yon tomonga, bu tomonga ham aylanadi va bu tomonga ham aylantirib, mana ikkala tomonga universal pulig bo'ladi. Keyin ukam faqatgina o'zini izini puliglar ekanda deganlar uchun akalar, yo'q, unaqa emas. Puligini bitta ko'taramiz, bu yonga bitta o'tkizsa akalar, yon tomonda ham puliglab ketish xususiyatiga ega. Ko'pchilik bu yonni puliglashni xohlamaydi, faqatgina ukam shu yon tomonda ko'chatlarda tagida ketayotganimizda ko'chati tagidagi arg'ini olsa juda ham zo'r bo'lar deganlar uchun yon tomonga bitta o'tkizsalaring, ko'chati tagidagi katta ko'chalar tagidagi arg'ini ochib ketadi. Bu tomonga o'tkizishlaringdan sabab shox shabbalar sizlarga tegmasligi uchun bu tomonga xuddi shundoq qaytadi. Bu tomonga xuddi shundoq qilib qaytarsalaring bo'ladi. Mana bitta qaytarib ko'rsatib beraman akalar. Ko'ringlar mana. Endi bu tomonga o'tdi. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana bu tomonga xuddi shundoq bo'lib qaytib o'tadi. Xo'p, endi bundan keyin ariq olasa ham bo'ladi mumkin deganlar uchun aytib o'tdim. Tikka qilsalaring ariq oladi, ikkita yonida pulik va o'rtaga qilib turib bitta agatichini yorib, kartoshkani ham ko'vlab oladigan joy ekan. Xo'p, keyin o'zini ichida yana adenni agat oladigan nasadkalari bu ham beriladi ekan. 100% undan tashqari kultivatsiya qilish uchun chizil apparatlar ekan. Botta razmerlari bo'shab, kengayib 60-70 agatlarga bemalol tushib beradi. Buni bitta bo'shatsalaring chiqib, kengayib, torayib xohlagan razmerlarga tushadi. Orqa tomonda dapalnitni g'ildiraklar bilan ham jihozlangan. Bu ham o'zini komplektida bor. Endi akalar, o'zini ichidan chiqadigan selka apparatlarini bitta ko'ringlar mana atrofini. Ko'pchilik shu selkasi uchun qiziqib oladi, chunki bu selkamiz don mahsulotlarini ekadi hamda dori solish xususiyatiga ega. Birinchi bo'lib harakati ukam nimadan deganlar uchun, harakati o'zini balonida, balon aylanishini hisobiga sep aylanib, ichidagi bunkerni sizlarga aylantirib beraman. Bitta ko'ringlar.
Sen hani yeterli korktun. Hiç yarı bunkerde kalıp durasın da gene. Hani bet yetibar verip durasın da. Oza uruğdu. Şuradan salıp salıp. Bu aylanışını hesabı ya bu uruğdu alıp girip şilenge veredi. Şilenge çilerge çeriz. Agar arada içige ekip ekip kötü uğradı. Bu da razmerleri var. Bunu hiç edin bu sene. 60-70 bölüp katta küçüğü bölüp. Şilerge razmeri uzgarıp veredi. Hop ayıtıp otkendi. Silkası var. Yüzden içi aparatımız, plugimiz, oçarlarımız, çizillerimiz var. Nahları 730 dolar. Az maz gelişedik önce ayı var. Fakat yine şartı bir tane like'de basıp koysalayın. Huda halısı şu yüzden içi aparatımızı. Peki de başka turdaki bizi dükkanımızda metabolu organik genleyinli. Narkını maksimal nedeniyle şu şuraya arzu anı kubanımız. Kegen bizi dükkanımızda gelin. Bu yüzden içi aparatımızı halayın turlayınla topşeyle mümkün. Videonu başta yatıp utkendik. Kottorog'ini xohlaganlar bo'lsang, kottorog 15-6 kuchli, 9-6 kuchli hammasidan bor. Faqatgina maslahat, 7-6 kuchlini oladigan bo'lsalaring, sizlarga yaxshiroq xizmat qilib beradi. Xohlaganlar uchun mana bunaqa ikkitalik gustonitsa apparatlarimiz ham bor. Bunga ham bemalol kelib xarid qilib oladigan joyi. Video qiziq bo'lgan bo'lsa, videodan like bosib qo'ysalaring, foto xolisi shunaqa instrument organik kelganlar edi. Narxlarini maksimal darajada tushirib, arzon qilib beramiz. Joningizga sog'ing.